O'zbegim, o'zbegim milliy g'ururingga asos ona tiling. O'zbegim milliy g'ururingga asos ona tiling. Xalqaro faxru sururingga asos ona tiling. So'zlasang ona tilingda ruhi jon rohat topar. So'zlasang ona tilingda ruhi jon rohat topar. Ya'ni osoyish huzuringga asos ona tiling. Ko'zlaring chaqnar birovdan, tinglasang o'zbekcha so'z. Ko'zlaring chaqnar birovdan, tinglasang o'zbekcha so'z. Ne uchun kim ko'zda nuringga asos ona tiling. O'z tiling birla har ishni olg'a surmoq ne go'zal. Har yumush barcha umuringga asos ona tiling. O'z tilingda o'z tilingda so'zlasang har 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 qancha har qancha ko'ngling zavq olur, chun shaksiz shavqu shuringga asos ona tiling. O'z tilingga qilgali farhangi tarixiy murur, ayla jahd ushbu ulug' g'ururingga asos ona tiling. Mantiq istidloling o'z ona tilingda kuchlidir. Mantiq istidloling o'z onang tilida kuchlidir. Chunki quvvat birla zuringga asos ona tiling. Har ulusning borlig'i isbotidir uning tili. Bilgi tarixu zuhuringga asos ona tiling. Boy etib ijod eyla ona tiling asra labib. Kim tafakkur ham shuuringga asos ona tiling. Kim tafakkur ham shuuringga asos ona tiling. Olib ketaymi? Qayerga ketasiz? Shu yerda aylab keting. Shu yerda aylab keting. O'sha qo'yyapti. Gapirasizmi? Yo'q, qo'yaman o'sha yerga. Qani shuni biz biz Martin bek quloq soldilar.